Aziz do'stlar, Toshkent viloyati Chinoz tumanidamiz. Ob-havo juda ham yomon. Mana ko'ryapsizlar, chang qayerdandir juda katta chang-to'zon yetib kelgan. Mana mashinalarni otib ko'rsataman. Ham sovuq, mana chang. Chang ko'ryapsizlar. Havo shunaqa dabdala. Tumanga o'xshaydi, xuddi ana apokalipsis kinolarda. O'sha kinolarda bo'ladi-yu, chang, to'zon, shunaqa ahvolda. Mana bu ahvol. Mana qarib ko'rinmayapti, juda ham chang to'zoni bir qarish chang bo'lib ketgan mashinalar ostida. Dahshatli chang. Toshkent ham shunaqa. Toshkent viloyati Chinoz tumanida bet. Qozog'istondan kelgan deyishyapti, bilmadim. Ham sovuq, juda ham havo harorati ham. Dahshatli chang to'zon. Mana